Yahyo Muhammadjonov 10 yoshda Qo'qon shahridagi 23-chi musiqa maktabi o'quvchisi. Chet tillarini puxta o'rganish asosiy maqsadlaridan biri. Ijrochi rahmat. Hammamiz mazza qildik. Sizga omad tilaymiz va sizga javobim ha. Rahmat. Men o'ylaymanki, Yahyo Bekda imkoniyatlari juda hali cheksiz. Buni bemalol o'sha keyingi bosqichga o'tkazsak bo'ladi albatta. Mening javobim ha. Rahmat. Yaxshi harakat qildingiz. Mening javobim ha. Rahmat. Yahyo xonim Siz ustozingizga ozgina maslahatim bor. Ashillachi qiyin ashillalarda aytadigan bo'lsa, xallaslab qoladi ashillaning o'rtasida. Ana shu narsani hozir ko'rdik. Keyin baqirish ham bo'ldi juda ham. Ustozingizning ozgina xatolari uchun men yo'q deyman. Uzr. Yo'q.
eng hayajonli daqiqalar keldi. Yahyobek! Barakallam. Gap yo'q. Qaling, oson bo'ldimi? Nimadan hayajonlanib qoldingiz bo'lmasa? Endi hayajon bo'ladi. Hayajon bo'ladi baribir. Xo'p, keyingi bosqichga o'tganingiz bilan tabriklayman. Keyingi bosqichda nimani tayyorlaysiz endi? Keyingi bosqichlarga o'zimni yoshimga mos ashillalarni tayyorlashga harakat qilaman. Nimaga endi o'zingiz yoshingizga mos? Hozir hakamlar shuni aytibdimi? Yo, endi o'zim shunday qarorga keldingiz. Yaxshi.